চলো হই না সো ভালো আগে আমি বসিলে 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 কাট করছি হ্যাঁ বের আদেশ কা কই না আদ দল বে না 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 তর কি দিবে বলে এটা আদেশ কি হলো বল কত বলদম জন বসতেক বিটা অদম বল উরমাছে বস টপর টপি কি অবনো বলি টপর টপি কি সুন্দর কই আদম কে অবনো বলামস রে বেটা আচ্ছা উরু আল না আদম না ইও বড় না দিশম শাদমাস কে নাকে বস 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 টিক ইন শাদ হাম মোরে না কোচ কুত বল বস টিক তাহলে আদেশটা উড় বেরি না আর তো না আছে সু তাখ উঠ কিতে বার বলে ইও বনা উরতে Bostik. Yapsamda ye. Ye nakhul. Tayar galgini ko şartı bacarasan az. Oh şart bu nasıl? Kırık da oynatırgan. Kütçün cırtı oynatam. Bostik. Karayla topper topi gibi abone bulayım. Şimdi koyun adam gibi abone bulayla. Slanyam matlarin yor birer. Bostik bostik. Rahmat Abdülçin. Topper topi iki topu çıkı abone bulayım. Bosamiz, bosamiz, qadirdola ekran ustiga bosamiz, shartni bir qoramizdan biz beramiz, bilyapti, bizning davay bosinglar bilan semsan. Bala, bir inson bo'lmasa bir ma deb ola semsan. Uuu! Tag'am meni tag'am, tag'am, tag'am. Yuu! Ortaga! Rahmat. Kutinga. Ortaq chiqdi kutinga, ko'rding? Bekordan bekor aytma. Nima bo'ldi endi, uka? Nima qilay endi? Kutinga skim, qayeringa skim? Ayt. Ayt bidarasha. Bostik. Bostik. Bor, Andrey o'ta osmonda tur. Ha? Oyog'ingda osmonda tur bor. O'zinga ham shu shartni beraman, ko'zingga qara lekin. Ola vermesen o şartı. Beremen. Aynen şunge okşaşın toşuna top beremen. Kütüğünü itiremen. Çünkü kuzine karab bey. Var. Senge bana. Senge o kopamaz. Bana minit dur bağırıp. Sen 2 minit durasın. Ben 1 minit durgan basam. Rahmat kattık. Ona sana 2 minit durup olmayıdı. 100 su az unarsa. Durasan. Ben bilmem. Kaydan bu sen durasan. Ben yutamen sen durasan. Durmasan kütüğünü sikir. 5 minit durasan. 5 minit durasan. Turun yine. Nima? Qanday turay? Chappasigami yo kechagiga o'xshatma? Xohlaganingni tur, dai, boshing osmondan bo'lsin, dai. Chappasiga tur, ko'ting ko'rinib tursin. Qo'g'imni yemaysanmi? To'g'ri, tuzing yana og'atchimni? Tuzilgan. Yana og'atim tuzilgan. Tuzilgan, ha?
Qanday faya? Salomlar. Yo'q, qales. O, yana sindik ketdi 200 ta. Olinglar mana, sindik qo'ygan odamga obuna bo'linglar. To'g'ri, shundamisiz? O, to'g'ri. Men tark etmaydi to. Aka men tark etmaydi to. Ad kushcha operator to'pa. To'pirga obuna bo'linglar. Mana sizga 200 ta sindik olinglar. Qanday? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shahvaxon, tinchmi? Ispitalada qarabdorlar bir yortdaylikda, opchasi ketmadi hali bu. Voytdan beri uryapti birrami. Ko'tingir tanani. Ispitalada yortdaylik. 7 ta odam bitta-bitta gultaylab turay qarabdorlar. 7 ta odam endi mana. To'g'ri, to'xtang. Ketdik, bostik. Endi. 7 ta odam ketdik bitta-bitta gul. Ispitalada yoramiz. Yana 6 ta. Yana 6 ta. Ko'rsmasak-ku, yana nechta yana? Menga bilat ko'rinmayapti-da bilat. Bosinglar, papratchikiba. Odamlarda yana 2 ta, 3 ta odam qadrdorlar, 2 ta, 3 ta odam gul tashib olaylik. O'tib ketaylik endi qadrdorlar. Yana 1 ta. Yana 2 ta, qadrdorlar. Alishir bro, rahmat. Voy, bilat, yana 1 ta mana nechtalar tashib olaylik. Qornasini yutib o'tdik. Voy, do'ey, qadrdorlar, yana o'rilik odam bor. Shetda bosish kerak. Ketdik endi bosam qadrdorlar, nima bo'lsa? Bosdik. Nima bo'lsa shetda bosish kerak qadrdorlar, nima bo'lsa shetda bosish kerak. Oğuzdaki bana şimdi deyiş gerek, kütletçen. Bastik. Ortana rahmet. Kadırdola bastik gerek. Yetel mi yaptınız? Bastik ile. Oşup git adı hoz bizden. Bastik ile. Ötüket. Kadırdola bastik gerek. Rahmet katlıka. Turup şartını becersin. Ne demek ki bu? Alamingdan kuting achyapti mi? Alam qilsin. To'pni odamga obuna bo'lamiz. Sunduklar egasiga obuna bo'linglar, pожалуйста, men uchun. Shartni bajaradi, poqiydimi? Shartni bajaraman. Aka. Ana qayda kechaga o'xshab turmaydi, boshqachami? Turishing huyna, gap ham aytib baqirasan hozir. Nimaga baqirama? Kutib nersan, ikkita shart bajarmayman. Nechta shart qarzing bor hozir? Qara, o'shani bittada qildiraman men. 3 ta shart qarzing bor. Turda 2 tasini bajar bo'ldi, bittasidan kechdim. Qiz bolaligim. Bor. Nostor aka, cho'choqlaringiz cho'mich bo'lsin. Nostor aka, cho'choqlaringiz cho'mich bo'lsin deb bag'ri tepadan, oyog'i tepadan. Tez davay, tez. Yashayapsan, bitta sharting bor. Sakraganingiz sizga marozman, tapchika bilan. Yetsa shu gap. Kideras. Haqiqatni bilmasang, haqiqat deb o'tirma. Kallanga. Uraysan. Tur, davay. Do'stlar aka, cho'choqlar cho'mich bo'lsin aka. 5 marta. Do'stlar, cho'mich bo'lsin deb o'ldiraman hozir, faya. Qadrdorlar bitta yutaylik, haromisi bor shart, bor bunga. Bo'qir. Do'stlar, cho'choqlaring cho'mich bo'lsin harromi. Rahmat, rahmat. Oh, bla, kim bor? Qadrdorlar urib bergan odam yo'qmi? Bo'lsang. Oh, jalla. Voy, jalla.